massajını sevadigan akalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu massaj xonami? Ha, massaj xona. Massaj xona turlari bormi? Albatta, hamma turi bor. Keling. Yaxshi. Marhamat, yoting. Massajingizni his qilasizmi? Ha, albatta. Ana shunday. Xotirjam bo'lib, ko'zlarni yumib yoting. Ko'z yumish kerakmi? Ha. Xo'p. To'xtab qoldingizmi? Qonlaringizdan. Ay, sekin. Oh, oh, oh. Ay. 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 Onasi? Ha, dadasi? Massaj olgisi kelib qoldimi? Ha? Menga chi? Erimni massaj qilgan kelib qoldimi? Yo'q. Boshqa ish yo'qmi senga? Ha, dadasi? Uyga boraylik, massaj zo'ri bor. Oldimga tushing qani? Ha, mollarni boqing. Bu boshqa ish topolmasa kerak.